Do'stlar, hammaga salom. Hech nima qilmaydigan odamgina adashmaydi. Bu gapni ko'pincha biror ishi o'xshamaganlar aytishadi. Ammo xato qilgan muhandisni hech kim ovutmaydi. Ularning xatosi juda qimmatga tushadi. Hozir biz sizga tarixdagi eng dahshatli muhandislik xatolari haqida hikoya qilamiz. Ammo oldin kanalga a'zo bo'lish va like esdan chiqmasin. Shunda trenddan tushib qolmaysiz. Ketdik. Sonsu Tegyo Janubiy Koreyaning eng tirband ko'priklaridan bo'lgan. Toki bir deganda qulab tushmaguncha. Ko'prikning 1 yildan beri ta'mirlanayotgan markaziy qismi og'irlikni ko'tara olmay Xangan daryosiga qulab tushgan. O'sha payt ko'prikda ishchilar o'tirgan mikroavtobus, yo'nalishli avtobus va 4 ta yengil mashina bo'lgan. Ular falokat natijasida suvga ag'anagan. Tayvanda ko'prik xo'qqisdan qulab tushdi. Konstruksiya ancha yangi edi. Ko'prikni atigi 20 yil oldin qurishgandi. Qulash paytida uning ostidan indoneziyalik baliqchilar o'tirgan kema suzib o'tayotgandi. 2 kishi jarohatlandi. Shanxayda 13 qavatlik uy quladi, ammo unga zarar yetmadi. Yaxshiki, u oxirigacha qurib bitirilmagandi. Shu sabab unda yashovchilar yo'q edi va hech kim jabr ko'rmadi. Ammo u nega qo'qqisdan quladi? Javob birdaniga topilmadi. Dastlab yer osti garaji deb o'ylashdi, ammo keyin ma'lum bo'ldiki, uy poydevori daryoning qumli joyida joylashgan ekan. Kuchli toshqinlar qumni yuvib tashlagan. Aynan shu qulashga sabab bo'lgan. Hindenburg dirijablini osmondagi Titanik deyshadi. U mashhur kemadan ko'ra ancha taniqsiz. Titanik davrining eng ulkan kemasi. Hindenburg taqdir ayanchli sovg'a tayyorlagan shunchaki ulkan dirijabl. 1937-yilgi dahshatli halokat natijasida 36 kishi hayotdan ko'z yumgan. 13 ta yo'lovchi, 22 ta ekipaj a'zolari va bitta yerdagi ishchi. Po'lat sim uzilib ketib, ballonlar yorilib ketgan va vodorod havoga chiqib ketgan. Dirijabl sirtidagi elektr simlarining yaxshi emasligi tufayli qisqa tutashuv chiqqan va natijada chiqqan uchqun yonuvchan gazni alangalatib yuborgan. Dirijabl atigi 34 soniyada butkul yonib bitgan va shundan beri bu transportni ishlatmay qo'yishgan. Three Mile Island AESidagi halokatni Amerika Chernobili deb atashadi, ammo u Chernobyldan 7 yil oldin yuz bergan. Avariyaga birinchi sabab nasoslarning buzilishi bo'lgan. Holatni o'rganish uzoq cho'zilgan. Barcha aybdorlar jazolangan. Ammo bu halokatni Chernobil bilan hatto taqqoslab ham bo'lmaydi. Atom elektrostansiyasi atrofida yashovchi odamlar olgan nurlanish darajasi fluorografiya nurlanishidan yuqori bo'lmagan. Shunga qaramay, hukumat aholini ogohlantirib, radioaktiv nurlanish tarqalgan hududni tark etishni so'ragan. Walkie-talkie. Bu Londondagi ratsiya ko'rinishidagi osmono'par bino bo'lib, u ajoyib usulda mashinalarni tuta oladi. Janubiy tomondan bino botiq oynali shaklga ega. Unga quyosh nuri tushsa, nur shunday shaklda sinadiki, harorat Selsiy bo'yicha 70 darajaga chiqadi. Muhandislar bu ishlari shunchalik tashvish tug'dirishini o'ylashmagan shekilli. Ammo bu kimlarnidir zavqlantiradi. Odamlar bu yerga asfaltda tuxum pishirgani kelishadi. Nima qilibdi? Bu xatodan qandaydir foyda olish kerak-ku. Eng qizig'i, botiq oynalar nurni sindirishi haqida bir 3D rassom ogohlantirgan, ammo unga quloq solishmagan. Bitta tomoni ovuntiradi. Bino bunday dahshatli kuchini yilda bir necha marotabagina quyosh osmonda ma'lum nuqtaga kelgandagina namoyish qiladi. Hatto NASA muhandislari ham ba'zan adashadi. Hubble kosmik teleskopi yordamida olingan tasvirni barcha hech bo'lmaganda bir marta bo'lsa ham ko'rgan. Ammo bu ixtironing ajoyib tarixini hamma ham bilmaydi. Teleskop 1990-yilda ishga tushirilgach, darhol ma'lum bo'ldi. Muhandislar katta xato qilishgan va tasvir xira. Tekshiruv jarayonida ma'lum bo'ldiki, teleskopning asosiy linzasining chetlari tayyorlash jarayonida juda ham yapaloq bo'lib qolgan. NASA olimlari tasvirni qayta ishlaydigan dastur o'ylab topishdi. Ammo bir oydan keyin teleskopning boshqa kamchiliklari ham chiqa boshladi. Giroskoplarning ishdan chiqishi, quyosh batareyalari bilan muammolar, kompyuterlardagi buzilishlar. Bu xatolarning barchasini to'g'rilash uchun $50 million sarflashga to'g'ri keldi.
Ryugyun bu Pxenyandagi piramida shaklidagi 330 metrlik mehmonxona. Bu bino dunyodagi eng badbashara inshootlardan biri. Shunga qaramay, u o'z haybati bilan lol qiladi. Me'morlar Ryugyunni qanchalar tanqid qilishmasin, eng xunuk bino deb atashmasin, mehmonxona boshqa nom, o'lim oteli nomi bilan mashhur. Bu beton monster sovuq urush davrida AQSh qo'llagan Janubiy Koreya va SSSR qo'llagan Shimoliy Koreya o'rtasidagi ziddiyatlar davrida yuzaga kelgan. Ammo u hanuzgacha ochilmadi. Mehmonxona nega ishlamayotgani haqida rasman ma'lumot yo'q. Ammo gap so'zlarga qaraganda u noto'g'ri qurilgan va istalgan payt qulashi mumkin. 2014-yilda Pxenyanda 23 qavatlik uy qulagan. Uy eng boshidan noto'g'ri ko'tarilgan. Demak, 330 metrlik mehmonxona ham qo'qqisdan qulashi mumkin. Ispaniya uchun amerikalik firma va muhandis John Philip Golland tomonidan qurilgan suvosti kemasi, mashhur muhandis ilk ispan suvosti kemasini loyihalashtirgan Pirali nomini olgan. Ammo ilk bor suvga tushirilganda submarina umuman suza olmasligi ma'lum bo'ldi. Barcha muhandislik xatolarini to'g'rilash uchun ispan floti yana $500 million sarflashga majbur bo'ldi. Odatga ko'ra Big Ben soatning har choragida bong urishi kerak. Soat 157 yil davomida hech qachon uzoq jim turmagan. Ammo 2017-yilda uni to'xtatishga to'g'ri keldi. Hamma gap soatdagi muhandislik ishlarining o'tgan asr 50-yillaridan beri yangilanmaganligi. Ta'mir ishlari 2021-yilgacha cho'zilishi aytilgandi. Xo'sh, demak, tez orada bitib qoladi. Baltic Ice kemasi Belgiyadan Finlandiyaga mashinalar tashiyotgandi. Ammo Kipr konteyner tashuvchisi bilan to'qnashib ketdi. Falokat Saxalin qirg'oqlarida yuz berdi. Kuchli to'lqinlar sabab ekipajni vaqtida evakuatsiya qilishga ulgurishmadi. Natijada 100 tacha odam kasalxonaga tushdi. 11 ta odam bedarak ketdi. 25 ta inson halok bo'ldi. Boya NASA muhandislarining Hubble teleskop chizmalarida qanday qo'pol xatolar qilganini aytib o'tdik. Ammo Mars iqlimini o'rganishga mo'ljallangan Mars Climate Orbiter apparatining yo'qotilishi ularga yanada qimmatga tushdi. Muhandislar hisobi sabab uchirilgandan 2 oy o'tib, ish boshlash o'rniga apparat Marsning ortiga uchib ketdi va qaytib signal bermadi. $193 million shunchaki shamolga uchdi. Qanaqa shamol? Shunchaki galaktikalar aro sayohatga shunchaki sochib yuborildi. Muhandisning ishi oson emas. Uning yelkasida ulkan mas'uliyat bor. Xato natijasida esa odamlar jabrlanishi mumkin. Ammo eng qiyini, ular fizika qonuniga bo'ysunishdan tashqari nima xohlashini aniq biladigan va aytganini qildiradigan diktatorning istagini bajarish. Shubhasiz, Ruminiya parlament saroyi Buxarestning eng mashhur binosi. Bu Yevropadagi eng katta ma'muriy bino. U 350 ming kvadrat metr maydonni egallagan. Bu muhandislik mo'jizasini yaratish uchun 20 mingta odam 3 ta smenada kuniga 24 soatdan bir necha yil davomida mehnat qilgan. Ularga ba'zan askarlar yordam bergan. Bu ulkan binoni qurish uchun ko'plab uy-joylarni buzishgan, yuzlab oilalarni ko'chirishgan. Ammo diktatorni bu bezovta qilmagan. Chaushesku jarayonni shaxsan o'zi nazorat qilgan va muhandislarga o'zi ko'rsatma bergan. Qurilish 1989-yil tugagan bo'lishiga qaramay, saroyda hanuzgacha bitmagan ishlari bor. Shu bilan videoga nuqta aziz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, bitta like va albatta obuna. Salomat bo'ling.